Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun Yangi bozor sentridaman. Tayloq oldida раздевалка da 400 metr kvadrat tayyor hovli joy sotiladi ekan. Ichga kirib hozir обзор qilib ko'rsatib o'taman, do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon urib bog'lansangiz ham bo'ladi. Pulni 550 million kami bor deb turibdi. Xo'sh, do'stlar, mana ishdan kirib kelishimizda patio yo'llari bor. Просто bu yerda ozgina remontga kelib turgan ekan. Buyog'imizda mana eshikdan kirib kelishimizda chap qo'limizda xonasi bor ekan. Bu yer zali bo'ladi. Keyin свет, gaz, свет hammasi bor. Bu yerda suvlari bor. Tayyor holatda, просто bu yerda remont etib yashash kerak bo'lgani lyustralar kelib turibdi. Keyin xonalarni ko'rsataman. Mana oyoq kiyim qo'llangan. Mana bu yoqdan ham bir xonasi bor. Bu yer ham shu zal desa ham bo'ladi. Qarasangizlar, спальня, qarasangizlar, детский xona ekanlar. Bu ham shu holatda turibdi. Keyingi xonalarni ko'rsataman, do'stlar. Bu yog'imizda mana yana bir xonasi bor. Do'stlar, bu umumiy yuzaga to'rt xonali bu. Sizlarga hozir har bir xonalarni ko'rsatib tushuntiryapman. Bu yerlardan mana batareyasi o'tib, toklar kelib turibdi. Hozir кухня sini ko'rsataman. Nima yerda o'tirib dam oladigan yeri bu yer. Mana oilaviy dasturxon qo'yib. Bu yerimiz кухня bo'ladi. Do'stlar. Endi, do'stlar, sizlarga bog' tarafini ko'rsataman. Mana bog' holatlar ham zo'r. Mana yozda o'tirib dam oladigan yeri bor. Летний ajoyib uzatilgan, pollanib dam olasizlar, kelib kechda chiqib bu yerda. Shunday, mana bog' tarafi bu. Mana yerlarga uzumlar ekilgan. Скважина lar ham bor, kant o'rinlari. И bu yoqda пожарный ход отдельный bor. Ertaң bir chorvachilik etib mol hol boqaman desangizlar, o'rdak o'rdak boqaman desangiz, shu yerdan kirib chiqara olasizlar. Ana shunday mahalla ham tayyor turibdi. Bemalol bu narsalarga kelib borib yetaverasizlar, foydalanaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon uraverasizlar. Telefon nomeri video ostida bo'ladi. Shu 550 million kamini beraman deb turibdi. Bemalol olsangizlar bo'ladi. Sentrda ichida joylashgan bu. Tayloq ovuldan yaqin yerda, раздевалка da bu. Xohlasangizlar militsiyani orqasidan kelsangizlar bo'ladi yonboshdan, xohlasangizlar agropromni yonidan kelsangizlar bo'ladi. Sentrda joylashganda o'zi особый.